Ustaka hormang. Spark bor edi, tuning qilish kerak, sovg'aga edi. Usta? Biz Spark ham qolamizmi? Qani Spark? Aka biz inkamiz jentira qilamiz. Usta, telefonni qarang, prostoylarga. Puli ham yo'q, nasiyaga qildirsa kerak. He, nasiyaga ish qilan Sparkni boshqa joyda qildirsin. Yaxshi kunlaringizga mening aka. Rahmat xo'jayin, rahmat. Assalomu alaykum dada. Va alaykum assalom. Kel o'g'lim. O'g'lim O'tkirjon. Ha, o'g'lingizmilar? Bo'lmasa men ketaveray, menga ruxsat aka, mayli. Rahmat, sog' bo'lsinlar. Dada kim o'zi bu odam? Nima qilyapti bu mashina bu yerda? Ishxonamiz xo'jayin. Qani Spark? Aka biz inkamiz jentira qilamiz. Kecha kuni Qorovulchidan sement topshirib piyoda ketayotgandim. Rostlikka piyoda ketyapsizmi? Ha, xo'jayin, 10 yildan beri piyoda qatnayman. Ha, chiqing piyoda yurmay tashlab qo'yaman. Bugun mana shu mashinani sovg'a qilib olib ketdi. Aka? Aka, meni kechiring, rahmat sizga. Telefoningiz qanaqa edi? 15 aka, nimaga edi? Men prosto telefon ishlatishim mumkin, lekin eng zo'rini dadam ishlatadilar. Shunaqa ekan, aka, bu hayotda jentrada keladimi, Sparkda keladimi, kibrlanmang. Do'stim zo'rman deya ketma o'zingdan